o'zbek lirikasi taraqqiyotiga ulkan hissa qo'shgan shoirlar orasida shodlik va baxt kuychisi Hamid Olimjon ijodi alohida ajralib turadi. Shoirning hayot va ijod yo'li. Hamid Olimjon 1909 yil 12 dekabrda Jizzax shahrida tavallud topgan. 4 yoshida otasi vafot etgach, bobosi qo'lida tarbiyalandi. Narimonov nomidagi boshlang'ich maktabni tugatgach, Samarqand pedagogika bilim yurtida, so'ng Pet akademiyada o'qib, oliy ma'lumotli bo'ldi. Hamid Olimjon ijodining birinchi davrida hikoyalar yozgan bo'lsa-da, uning iste'dodi ko'proq lirik she'riyat tabiati bilan uyg'un bo'lgan. U dastlabki mashq she'rlarini 1925-yilda bilim yurtida o'qib yurgan kezlarida yoza boshladi. Kimdir deb nomlangan ilk she'ri esa 1926-yili Zarafshon gazetasida bosildi. Ko'p o'tmay u Hamid Olimjon imzosi bilan kattagina ko'klam she'rlar to'plamini e'lon qildi. Shundan keyin uning Tong shabadasi hikoyalar to'plami, Olov sochlar, Poyga, She'rlar, Daryo kechasi, Baxt kabi she'riy kitoblari e'lon qilindi. Sevgi Hamid Olimjon ijodining yetakchi mavzularidan biri. Shoirning bir qator she'rlarida rafiqasi Zulfiyaxonimga nisbatan muhabbati tasvirlangan. Va bu she'rlar Hamid Olimjon lirikasining go'zal namunalaridan hisoblanadi. Davr bilan birga odim tashlagan o'z ijodida xalqining mehnat jabhasidagi qahramonligini tasvirlagan shoir 30-chi yillarda qator ajoyib lirik she'rlar bilan birga Zaynab va Omon dostonini yaratdi. Hamid Olimjon she'riyatining lirik qahramoni, zamon bilan barobar odim otuvchi vatanparvar, shodlik va baxt taronalarini kuylovchi insondir. Iste'dodli shoir Hamid Olimjon 1944-yil 3-iyulda avtomobil halokatiga uchrab vafot etgan.